Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Kecha xuddi mana shu joyni мусор bo'lib ketganligi haqida video joylagandim. Hindistonlik Muhammad Sajid og'amiz: "Aka, qayerda biz borib jamoamiz bilan yig'ishtiramiz?" dedi va kelishdi. Aka, boshladikmi? Albatta, boshlaymiz. Odam bo'lib keldik, odam bo'laylik, el yurt dardiga malham bo'laylik. Hey, odam bo'lib keldik, odam bo'laylik, elimiz dardiga malham bo'laylik, zulmat xonalarin Do'stlar, oddiy mana shu баклажка larni chirib yo'q bo'lishi uchun 500 yil vaqt ketar ekan. Do'stlar, tabiatni asraylik. Bu tabiat barchamizniki. Biz tabiatni asraylik challenge'ini boshladik. Kim mana shu tabiatlarga chiqib, мусор larni yig'ishtirib, Muhammad Sajid og'amizni отметка qilib, kollaboratsiya qilsa, akamiz qo'llab-quvvatlaydi, biz ham qo'llab-quvvatlaymiz. Biz challenge'ni boshladik.